Assalomu alaykum ustoz. Manda 4 yildan beri zaharli buqoq bor. Har kuni tomog'im og'rib uyg'onaman. Bu psixologiya bilan bog'liqmi? Maslahat bering, nima qilsam bo'ladi? Javob uchun rahmat. Umuman tomoq bilan bog'liq bo'lgan har bir sog'lomsizliklar bu tomoq chakrasi, ya'ni Vishuddha chakrasiga bog'liq. O'zini ifoda eta olmaslik, o'zini qobiliyatlarini tan olmaslik, o'zini iqtidorini tan olmaslik, ya'ni o'ziga bo'lgan e'tirozlarni ko'pligida. Bu psixosomatika tomonidan. Shuning uchun maslahatim o'zingizni qanday yashirin qobiliyatlaringiz bor, ya'ni nimalarga qiziqasiz? O'zingizni qiziqishlaringizni yozib boring. O'zingizni qanday qobiliyatlaringiz borligini topib yozing, ongingizga ko'rsating va aynan o'sha qobiliyatlarni rivojlantirishga harakat qiling. Undan tashqari, doimiy ravishda o'zingizni istaklaringizni ifoda etishni, ya'ni gapirishni ifoda etishni o'rganing.